Assalomu alaykum, siz hurmatli talabalar. Men jamoat salomatligi va sog'liqni saqlash menejment kafedrasi katta o'qituvchisi Mamasaliyeva Shoista Abdugafarovnaman. Bugungi ma'ruzamiz mavzusi menejment nazariy va amaliy asoslaridan iboratdir. Mustaqil O'zbekiston davlatini har tomonlama rivojlantirish, iqtisodiy mustaqilligini ta'minlash ko'p jihatdan zamon talabiga javob beradigan rahbar va mutaxassislarni tayyorlash sifatida bog'liqdir. Bozor iqtisodiyot sharoiti menejmentlarini tayyorlashda menejment fani alohida o'rin egallaydi. Menejment asoslari kursining bosh maqsadi bozor munosabatlari sharoitida ishlay oladigan malakali boshqaruvchilarni tayyorlash, ya'ni o'quvchilarga zamonaviy fikrni shakllantira oladigan, xo'jalik yuritishi va boshqaruvda yangicha usullar qo'llay oladigan, shuningdek rahbarlik san'ati sirlarini o'rgana oladigan darajada nazariy va amaliy bilimlar berishdir. Fanning asosiy maqsadi o'quvchilarda O'zbekiston va xorijda ishlab chiqarishni boshqarish nazariyasi va amaliyotning rivojlantirish bosqichlari, firmani muvaffaqiyatini boshqarish, biznesmen ichki va tashqi muhit, rahbarlik va hokimiyat, tashkilotning samarali faoliyat ko'rsatishida ishlab chiqarishni boshqarish hamda tashkilotdagi nizo masalalarini bartaraf etishni o'rganishdan iborat. Menejment asoslari kursining asosiy vazifasi korxonalarning boshqarish tizimini takomillashtirish, shuning negizida bozorni zarur yuqori sifatli xalq iste'mol mahsulotlari bilan boyitish, jahon bozorida chiqishga keng yo'l ochish va o'z mahsulotlarini xorijiy davlatlarda raqobatdosh qilib tayyorlash, uni valyutaga sotish va bu bilan respublika iqtisodiyotini boshqarishni xalqaro andozalarga olib chiqadigan kasbiy mahoratga ega bo'lgan mutaxassislar tayyorlashni yo'lga qo'yishning ilmiy negizida yaratishdir. Menejment asoslari fani muayyan iqtisodiy, ijtimoiy, ilmiy fanlar xalq xo'jaligini rejalashtirish, statistika, buxgalteriya hisobi, moliya, kredit rejalashtirishning iqtisodiy matematik usullari, psixologiya, huquqshunoslik, iqtisodiyot nazariyasi kabi fanlar bilan uzviy bog'liqdir. Fanning vazifasi iqtisodiy, ilmiy, psixologik ilmlarning mavjud yutuqlaridan ishlab chiqarishni boshqarishning maqsadga muvofiq foydalanish natijasida ishlab chiqarish samaradorligini oshirish, yuqori sifatli mahsulot ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish, yangi g'oyalarni amaliyotga tatbiq qilish va nihoyat ularda asosida mamlakatimizda iqtisodiy o'sishni ta'minlash hamda xalq farovonligini oshirishdir. Bu fanning predmeti boshqaruvchi tizim va boshqarish obyekti orasida o'zaro munosabatdir. Shuningdek, korxonalar, birlashmalar, ularning tarkibiy birliklari, muassasalar, assotsiatsiyalar, konsorsiumlar va konsernlar hamda turli tashkilotlarda boshqarish qonuniyatlari va tamoyillari o'rganish fanining asosiy tashkil qiladi. Boshqarish nazariyasi va amaliyotni rivojlantirish tarixi 5 niqobiy bosqich mavjud. Birinchisi diniy va tijorat, keyingisi davlat qonunchiligi, uchinchisi davlat nazorati, to'rtinchisi sanoat va beshinchisi byurokratik. Birinchidan, ko'plab mutaxassislar qadimgi Shumerda yozuvning paydo bo'lishi menejment mahoratidan professional foydalanish bosqichi deb hisoblashdi. Aynan insoniyat hayotidagi bu inqilobiy yutuq savdo operatsiyalari bilan bog'liq bo'lgan ruhoniylar biznesmenlarning alohida qatlamini shakllantirishga olib keldi. Birinchi boshqaruv inqilobiy ortida deb nomlandi. Diniy tijoratga boshqalar ergashdi. Ikkinchi rivojlanishning eng muhim bosqichi 1760 gramga ishora qiladi. Miloddan avvalga va qirol Hammurabi faoliyati bilan bog'liqdir.
U birinchi bo'lib aholining turli ijtimoiy guruhlarga, guruhlari o'rtasidagi ijtimoiy munosabatlarni tartibga soluvchi davlatni, tartibga soluvchi qonunlar to'plamini nashr etdi. Uchinchisi inqilobiy qadam va Navuxadnazar ikki davrida erishilgan yutuqlar deb hisoblanadi. Aynan shu davrda ishlab chiqarish va qurilish sohasidagi faoliyat ustidan nazoratni davlat tomonidan boshqarish usullarini birlashtirishga qaratilgan siyosat olib borildi. Menejment nazariyasi va amaliyotining rivojlanish bosqichlari quyidagilardan iborat. Zamonaviy menejmentning rivojlanish tendensiyalari, boshqaruvning yangi modeli, ijtimoiy iqtisodiy jarayonlarni boshqarishning mohiyati va vazifalari va boshqaruv va boshqaruvda ishlatiladigan mohiyat va asosiy tushunchalar. Menejmentning rivojlanish tarixi bir necha ming yillarga ega. Inqilobiy o'zgarishlarning katta ahamiyatiga qaramay, rivojlanishni boshqarish asosan evolyutsion jarayondir. U jamiyatga iqtisodiyotda butun ijtimoiy iqtisodiy munosabatlar tizimida sodir bo'layotgan o'rganishlarning umumiyligini aks ettiruvchi uzluksizlik bilan tasniflanadi. Boshqaruv nazariyasi va amaliyotning rivojlanishi tarixda 5 ta inqilobiy bosqich mavjud. Diniy va tijorat, davlat qonunchiligi, davlat nazorati, sanoat va byurokratik. Jahon boshqaruvini rivojlantirishning asosiy yo'nalishlari. Bu adabiyotda menejment fanining muammolarini zamonaviy tushunish uchun asos bo'lgan 7 ta asosiy maktab mavjud. Birinchisi bu ilmiy menejment maktabi. Ikkinchisi klassik yoki ma'muriy maktab. Uchinchisi inson munosabatlari maktabi. To'rtinchisi xulq-atvor bilimlar maktabi va keyingisi miqdoriy yondashuv maktabi. 6-si maktab tizimlariga yondashuv va 7-si maktabdagi vaziyatga yondashuv. Quyidagi tablitsada jahon boshqaruvini rivojlantirishning asosiy yo'nalishlarini ko'rishlaring mumkin. Boshqaruvning bir nechta yo'nalishlari mavjud. Ularning har biri o'ziga xos xususiyatlarga ega va taniqli olimlarning nomlari bilan bog'liqdir. Byurokratiya. Max Weber. Ilmiy boshqaruv. Frederick Taylor. Classic Management. Henry Ford. Odamlar bilan munosabatlar. Elton Mayo. Yangi insoniy munosabatlar. Douglas MacGregor, Guru nazariyasi, Tom Peter, Rosabet Moskanter. Tizim daromadlari nima? Turli maktablarning menejmentda bo'lgan yondashuvining dastlabki kamchiliklari shundan iboratki, ular faqat bitta muhim elementga e'tibor qaratishda va natijada tashkilotning samaradorligi ko'paytirish muammolarini turli xil omillarga bog'liq deb hisoblashmagan. Boshqarish uchun tizimlar nazariyasi qo'llash sizni tashqi dunyo bilan uzviy bog'liq bo'lgan tarkibiy qismlarning birligida ko'rish imkonini beradi.
Ushbu nazariya turli davrlarda hukmronlik qilgan barcha maktablarning hissalarini birlashtirishga yordam berdi. Tizim usuli 3 bosqichni o'ziga oladi. Birinchisi, predmet tushuntirilishi kerak bo'lgan qismi bo'lgan butunni aniqlash. Ikkinchisi, xulq-atvorni yoki butunning xususiyatlarini tushuntirish va uchinchisi, obyektni uning tarkibidagi butun rolga yoki funksiyasiga ko'ra xatti-harakati yoki xususiyatlarini tushuntirishdir. Situatsion yondashuv metodologiyasi quyidagi prinsiplarga asoslanadi. Bular menejer samarali isbotlangan professional boshqaruv vositalari bilan tanish bo'lish kerak. Bu boshqaruv jarayonni individual va guruh xatti-harakatlari, tizimni tahlil qilish, rejalashtirish va boshqarish usullari, qarorlarni qabul qilishning miqdoriy usullari to'g'risida tushunchani nazarga tutadi. Ikkinchidan, boshqaruv tushunchalari va texnikalarining har biri muayyan vaziyatga nisbatan qo'llanilganda o'zining kuchli va zaif tomonlariga ega. Lider bu yoki boshqa yondashuv yoki konsepsiyani qo'llashning barcha ijobiy va salbiy oqibatlarini oldindan ko'ra bilishi kerak. Rahbar vaziyatni qonuniy ravishga sharhlay olishi kerak. Ushbu vaziyatni tashkilot uchun qaysi omillar eng muhimligi va bir yoki bir nechta o'zgaruvchilar o'zgarishga olib kelishi mumkin bo'lgan omillarni aniqlang. 4-dan rahbar eng kam zobit samarasini keltirib chiqaradigan va kamgina kamchiliklarni yashiradigan maxsus texnikani muayyan vaziyatlar bilan bog'lash kerak. Bozorni aniqlash maktabi tarixan avvalgi maktablarning ko'plab boshlang'ich nuqtalarini tan oladi va ularning tarkibiga ikkita asosiy jihatni qo'shadi. Birinchisi, strategiyalarni shakllantirish jarayoni nafaqat muhim, balki ularning mohiyati. Ba'zi tashkilotlarda ular uchun tegishli strategiyalarni imzolash va ushbu strategiyalarga qaysi nuqtai nazardan eng samarali ekanligini asoslash mumkin. Tadbirkorlik maktabi strategik jarayonni bir kishining xatti-harakatlari prizmasidan o'rganadi. Unga xos bo'lgan davlatlar va jarayonlarning ahamiyatini ta'kidlaydi. Sezgi, aql rasolik, donolik, tajriba, idrok. Buning yordamida strategiya tashkilot rahbarining g'oyasi va intuitiv tuyg'usiga muvofiq tuzilgan uni ko'rish deb atashadi. Boshqa yondashuvlardan farqli o'laroq tadbirkorlik maktabi jamoaning emas, balki tashkilot rahbarining individual qarashlari sifatida strategik istiqbolni anglatadi. Shunga ko'ra, tashkilot butunlay shaxsning talablariga bog'liq. Mensberg o'zining strategik fikrlari ko'rinishi sifatida maqolasida strategik fikrlarning yagona tuzilishini tashkil etuvchi 7 omilni ta'kidlaydi. Bular strategik fikrlash kelajakka qarashni o'z ichiga oladi. Orqaga qaramang. Biron narsani oldindan aytib bo'lmaydi, chunki kelajak haqidagi barcha g'oyalar tarixni bilishga asoslangan. Strategik fikrlash bu eng yaxshi ko'rinish. Strategik fikrlash ham induktiv fikrlashdir. Yuqoridan ko'rinishning chuqur qarash hamroh bo'lish kerak. Oldinga, orqaga, yuqoridan qarab,
chuqur qarashi mumkin, ammo strategik fikrlar uchun zarur bo'lgan shartlar yetarli emas. Strategga ijodiy yondashish kerak. Strategik fikrli shaxslar dunyoni boshqarishning farqli ravishda qabul qilishadi. Ular o'tmishdagi odamlarning niqobi tushadigan narsalarga ko'ra olishadi. Ular umumiy qabul qilingan haqiqatlarga, sanoatning yozilmagan qonunlariga, an'anaviy strategiyalarga qarshi chiqishadi va shuning uchun ularning tashkilotlari umumiy chiziqdan ajralib turadi. Ijodiy fikrlash masalada har tomonlama yondashish bilan bog'liq bo'lganligi sababli uni atrofga qarash deb atash mumkin. Nafaqat atrofda, balki boshqa tomonga ham qarash kerak. Ijobiy qarashlar oldindan qarashdan farq bo'l qilinadi. Oldindan qarab, strategiya tek uni o'tmishdagi voqealardan yetaklaydigan kelajakni kutmoqda. Ortga nazar tashlash kelajakni quradi. Bu tashkilotning harakatlari siz bo'lmaydigan dunyoni yaratadi. Agar siz yaxshi rasmga ega bo'lmasangiz, bu qarashlarning barchasiga ma'no yo'q. Boshqacha qilib aytganda, fikrlash faqat vaziyatni shaxs ko'rganda strategik nomga loyiqdir. Madaniyat maktabi 1970 va 80 yillarda butun dunyo boshqaruv korporatsiyalarining strategik menejment bo'yicha amerikalik mualliflar taklif qilganidan mutlaqo boshqacha yondashuvni qo'llagan yapon korporatsiyalarining muvaffaqiyatlariga e'tibor qaratdi. Amerikaliklardan farqli o'laroq yapon maktabi strategiyani shakllantirishning iyerarxik tizimlasidan voz kechdi. Strategiyani yaratish faqat korxonaning kelajakdagi va rivojlanishning aniq maqsadini aniqlash uchun keladi. Qattiq tuzilishga ega strategik reja yo'q. Rahbariyat haftalik o'qish o'lchovlardan foydalanadi va agar mavjud bo'lsa, bu strategiyani tuzatish uchun asosdir. Shu bilan hurmatli talabalar, bugungi ma'ruzamiz tugadi. E'tiboringiz uchun katta rahmat.